Do'stlar, assalomu alaykum. Sizlar Ozodmalik kanalidasizlar. Biz YouTube'da birinchi katta videomizni boshladik. Bugun sizlar yozgan eng qiyin va qiziqarli 5 ta shartlarni bajaraman. Lekin agar bitta shartni ham bajara olmasam, o'sha zahoti video tugaydi va men hamma 5 ta odamga 200 dollardan beraman. Ya'ni 1000 dollar to'lashim kerak. Videoni ko'rishdan oldin obuna bo'ling va biz boshladik. Fast foodda begona odam stolga o'tirib, indamay ovqatini yeng. Sizlar charchamadinglarmi? Yordaminglar kerak edi. Qarang, o'tirsam bo'ladimi? O'zi o'tirib qo'ying. Qizim bilan urushib qoldim-da. Tug'ilgan kuniga sovg'a bermaganim uchun. O'shanga qaysi sovg'ani tanlasam bo'ladi? Salfetka нормальный? Kaktus? Или mana bu uzukmi? Undan qolgandi. O'z nima maslahat berasizlar? Tug'ilgan kuniga sovg'a bermaganim uchun urush to'g'rimi yo'qmi? Siz aytib turing, men yeb turaman. Hamma sharoitiga qarab beradi. Ha. Yo'q, esimdan chiqarib qo'yapman-da. O qo'ziqorinlimi? O'shani ham yesam bo'ladimi? Yeyishoraman. Hozir o'sha qizim o'zi keladi-da, pastda hozir keladi, hali kelgani yo'q. O'shanga mana bu pitsalarni hali yemagan ekansizlar. Shu pastga qo'yib anaqa qilib tursam bo'ladimi? Endi rasxod bo'lmaydi-da. Bo'ladimi? Shunga bersanglar. Agar anaqa bo'lsa, anaqa qilaylik. Qo'yaveray. Rozi bo'lib bersanglar. Rahmat. Men bundan ham ikkita uchta olaman. Rozi bo'lasiz. Endi pul ko'p ekan deb o'ylasin deyman-da. Oldiga qo'ysam, to'g'rimi? Xursand bo'lsa kerak. Mayli, rahmat. Qo'lingizdan kelsa 16 ning tashqarisidan 3 ta urinishda ishtankaga tekkizing. Ay, agar bu shartni bajara olmasam, shu joyda YouTube kanalimizda video tugaydi. Ah, shuncha harakat qilishim kerak. Ronaldoning oyog'i bu. Oxirgi shans. Shim xalaqit qilyapti-da. Ah. Uchinchi shans va shart bajarildi. Aytdimmi, bu meni oyog'im emas, bu Ronaldoning oyog'i. Begona odam bilan dondonziki o'ynang. Agar yutqazib qo'ysangiz, telefoningizni berib yuborasiz. Aka, assalomu alaykum. Charchamadingizmi aka, qarang. Ko'ring telefonni. Telefon ko'ring. Qarang, tushunasizmi telefonga? Bu iPhone 7 Pro Max o'zimniki. Hozir 3 marta dondonziki o'ynaymiz. Sizniki bo'ladi agar yutsangiz. Shunaqasi ham bor. Xo'p, olib turing, siz turib tursin sizda. O'tiring. Ha, mayli. Tayyormisiz? Don don ziki. Don don ziki. Don don ziki. Don don ziki. 2 1. Don don ziki. 2 2. Video olmayapti. Aychi. Don ziki. Aka bitta qoldi. Bitta qoldi lekin. Sal qoldi lekin bori telefondan ayrilib qolishim. Qolishga sal qoldi lekin. Aka, rahmat. Salomat bo'ling. Charchamang. Aqlingiz yetsa sigir sog'ib mahallalarda soting. Sigir sog'ish eng qiyin shart ekan. Sut sotamiz. Malako. Malako. Sut keldi, svejiy sut. Opa, assalomu alaykum. Sut olmaysizmi? Svejiy o'zim soqqanman. Hozir sog'ib keldim. Sutimiz bor-da, olamiz. Malako olmaysizlarmi? 2 litr qoldi, 5000. Olasizmi? 5000. Svejiy o'zim soqqanman. Ikkitasini ham ketay, baqirib o'tirmay. Ye. Bitta oling. Mana sizga 5 ming aytaraman. Mayli, rahmat, charchamang. Endi bu mahallaga qaytib kelmaymiz, tez surish kerak. Ket, ket, tezlashaylik. Begona odamni sochini kalga olish uchun pul to'lang. YouTube'ga video olyapmiz. Oxirgi shart qoldi, 5-shart. 200 ming bersam sochingizni kalga oldirib yuborasiz. Sochingizni 200 ming beraman, kalga olib tashlaymiz. Qancha bersam oldiradi? Bitta narx ayting, og'zingizdan chiqqan narx ayting. Yo'q, aka, Bitta raqam ayting, nechi xona? aka oldirmang. 100 ming beraman. Ikkitangizga 500 ming, 500 ming beraman. Лысый qilamiz. 500 mingdan. Yo'q, брат, yo'q, yo'q. Kalga. Kalga olmayman aka. Endi o'siraman. Реально man 5 million sanayman. Kalga olamiz bu 5 million iPhone olasiz, братишка. Yo'q. Ay, 5 million beraman iPhone. iPhone 13 keladi почти. Nima deysiz? O'zim telefon bor. 100 ming beryapman. Yo'q, aka, o'zim. 500 ming beraman. Yo'q, aka, o'zim. Qarang, Yo'q, aka, o'zim. 1 million beraman. Yo'q, yo'q. Avval qarang, avval 1 million beraman, keyin oldiradi. Yo'q, yo'q. Bo'ldi, tur o'rtoq. Shart bergan odamlarga pul tashlab berish kerak. Ay, shuncha mehnat. Gap pulda emas. Do'stlar, shuncha mehnat u oldi. Ketdik, ko'rib pul tashlaymiz. Do'stlar, ko'rdinglar, bitta shartda bajara olmadim. Shuning uchun tanlab olingan kommentariya egalariga 200 dollardan tashlab berildi. To'liq skrinshotlarini Telegram kanalimga joylayman, ko'rib olsanglar bo'ladi. Agarda shu videomiz 10 mingta like yig'ilsa, 10 ta shart bajarish challenge'ini olamiz. Shuning uchun hoziroq kommentariyaga shartlar yozinglar va obuna bo'linglar. Hammaga rahmat, do'stlar.